Muddatli to'lovga avtomobil xarid qilaman deganingizda, ko'p joylarda to'lovni amalga oshirganingizdan keyin muddat kam bo'ladi, to'g'rimi? Chery AD Master Sampi'da endi unaqa emas. Hammasi boshqacha. Muddatli to'lovga avtomobil xarid qilish xohlayapsizmi? Chery AD Master Sampi sizga o'zini ajoyib shartlarini taqdim etadi. Avvallari 30% to'lovini qilib, atigi 12 oyga avtomobil xarid qilardik. Hozircha kelinglar, man sizlarga hozirgi shartlarini tushuntirib o'taman. 30% to'lab 18 oy, 40% to'lab 24 oy, 50% to'lab 30 oyga, 55% da 36 oy, 70% da 48 oyga o'zini pulini bo'lib bo'lib to'lasanglar bo'ladi. O'zini ajoyib shartlari bilan sizlarni Toshkent shahar, Yunusobod, Sampi больница ni ro'parasida joylashgan Chery AD Master Sampi avtosalonida kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.